Xullas, manga yoqding, qomating, ko'rinishing, to'y bo'ladi. Faqat shuni bilib olgin, to'ydan keyin oilada erkak kishi bir pog'ona tepada bo'ladi. Agar tepada bo'lmasa, Yumshoq bolalar. Tombe la neige. Voy, uzr a. Anaqa тоналка ni qanaqasidan ishlatasiz? Voy, qiz o'rtoqlarim bor edi, o'shalarnikiga rosa o'xsharkan. Romantik bolalar. Salom, go'zalim. Dunyo chiroyingiz oldida so'ligan piyoz misol bo'lib qoldi. Siz hayotimning salqin ichimligisiz. Soy un hombre muy honrado. Botanik bolalar. O'zingiz haqingizda tanishtiring. Men Tojmat So'piltirib 1987-yil 41 dekabrda tug'ilganman. Ma'lumotim oliy. Men uylanishga tayyorman.